B2 sertifikat O'zbekistondami yoki Germaniyada olgan yaxshimi? O'z tajribam bilan sizlar bilan shu rolikda bo'lishaman. Pochtamga kelgan posilka do'stlar, hozir ochib ko'ramiz. Ichida yaxshi xabar degan umiddaman. Yes. Alhamdulillah, B2 sertifikat qo'lga kiritibman do'stlar. 5 hafta oldin Bamberg degan shaharda imtihon topshirgan edim. Til darajani belgilaydigan imtihon va mana sertifikatni qo'lga kiritibman. Ozgina xato qilgan joyim bor. Shu tajribam bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman. O'zbekistonda B2 sertifikat og'zaki qismini olganman, to'liq qismini olmaganman, afsus. To'liq qismini olishga imkoniyatim bo'lgan, lekin men Germaniyaga shoshilib kelganman. O'sha payt qiynalsanglar, keyin qiynalmaysizlar do'stlar. Birinchi vaqtdan yutkazmaysizlar, ikkinchi puldan yutkazmaysizlar. O'shanga sizlarga maslahat beraman. Nima bo'lsa ham B2 sertifikat to'liq O'zbekistonda olib kelinglar. B2 sertifikat sizlarga qanaqa преимуществоlar beradi va qatga sizlarga yo'l ochib beradi. Birinchidan elementarная ausbildung sizlarga зеленый свет. Ikkinchidan stomatologlarni va doktorlarni birinchi imtihoni Fachsprachprüfung deyiladi. O'shanga registratsiya qilishga sizlarga возможность yaratib beradi. Fachsprachprüfung to'g'risida отдельный video olaman va отдельный gaplashamiz.